Mehribon ota. Tinchlikmi dadasi? Nimaga tikilib qoldingiz? Anchadan beri senga bir gap aytmoqchi edim. Shuni ayta olmayotgandim. Nima gap aytingchi? Ko'ngling og'rib qoladi. Nima aytmasangiz, sizni ko'ngliz og'riydimi? Balkim. Unda ayting. Guli. Men boshqa bir qizni yoqtirib qoldim. Unga o'ylanmoqchiman. Senga ayta olmay yurgandim. Lekin baribir bir kun bilishing kerak edi, mana bilding. O'zi ko'nglim sezib yurgandi. Bizni ishonmaganlarimiz emas, ishonganlarimiz o'ldiradi. Guli, seni tashlab qo'ymayman. O'g'limga ham qarab turaman. Ikkita oilam bo'ladi xolos. Men bilan yashab turib, boshqasini yoqtirib yuribsizmi? O'zi, oxirgi paytlarda o'zgarib qolgandingiz. Uyga kech kelishlaringiz bekor emas ekanda. Umid aka, menda nima yomonlik ko'rdingiz? Boshqasiga ko'nglingiz chopibdi. Axir endi yosh bola emassiz-u. 12 yashar bolani otasisiz. Bitta oilani boshsiz, Umid aka. Lekin qalbimga buyruq bera olmayapman. Nima qilay? Umid aka, aql bilan ish ko'rsangiz bo'lardi. Men qarorni qabul qilib bo'ldim. Unga baribir o'ylanaman. Nima? Umid, negadir kayfiyating yo'q? Shunchaki o'zim. Nima pulda muammo bormi? Ayo'g, hammasi joyida. Unda nega siqilib yuribsan? Bu yerda pulda muammoing bo'lmasa, amazza qilib yurmaysanmi? Shunaqa deb o'ylaysanmi? Albatta, bo'lmasam-chi. Unda xato o'ylayotgansan. O'rtoq, aniq nimadir bo'lgan. Yashirib nima qilasan, gapir. Do'stim, hal bo'lsin keyin aytaman. O'zing bilasan. Keyin yordaming kerak demasang bo'ldi-da. Do'stim, bu masalada sen yordam bera olmaysan. Shaxsiy hayoting bilan bog'liqmi? Oilang tinchmi ishqilib? Tinch edi. Endi shovqin ko'tarilsa kerak. Ana xolos. Hech shu uylanganlarni bir-biridan ko'ngli to'lmaydi-da. Qachon qarasa bir muammosi bo'ladi. Yo xotini bilan urushgan, yo ro'zg'orda qanaqadir muammo bo'ladi. Hozir. Alo. Hozir yetib boraman. Do'stim, men ketishim kerak. Qayerga? Tezroq ketishim kerak, keyin gaplashamiz, xo'p? Ey, shoshma. Thank you.
Men hammasini o'ylab ko'rdim. Xo'sh. Nima qarorga kelding? Men yo'q desam ham baribir uylanasiz-ku, to'g'rimi? Lekin qo'sh xotinlik taqiqlangan. Demak, men ustingizdan arz qilmasligim kerak. Guli. Men seni va bolamizni tashlab qo'ymayman. Xo'p. Men roziman. Faqat bitta shart bilan. Qanaqa shart? 30 kun muhlat ichida siz uyimizda eng mehribon ota bo'lasiz. Bu nima uchun kerak? Iltimos. Yo'q demang. O'g'limiz Shahzodni xotirasida yaxshi va mehribon ota bo'lib qolishingiz kerak. Bo'lmasa uning ruhiyatiga qattiq ta'sir qiladi. Shu shartimga rozi bo'lsangiz, men ham sizni boshqa uylanishingizga rozi bo'laman. 30 kun degan? Ha, buni hech kim bilmaydi. Shuncha yil birga yashadik. Oilamiz uchun 30 kun mehribon ota bo'la olasizmi? Va'da bering. Otalik va erlik va'dasini bering. Va'da beraman. Ha, bugun kayfiyatingiz yaxshi. Nimadir bo'ldimi? Xotinim bilan gaplashdim. Senga uylanmoqchiligimni aytdim. Rostdanmi? U nima dedi? U rozi bo'ldi. Faqat bir shart bilan. Qanaqa shart? 30 kun farzandimiz uchun mehribon ota rolini o'ynab berishim kerak, xolos. Men hammasini o'ylab ko'rdim. Xo'sh. Nima qarorga kelding? Men yo'q desam ham baribir uylanasiz-ku, to'g'rimi? Lekin qo'sh xotinlik taqiqlangan. Demak, men ustingizdan arz qilmasligim kerak. Guli, men seni va bolamizni tashlab qo'ymayman. Xo'p. Men roziman. Faqat bitta shart bilan. Qanaqa shart? 30 kun muhlat ichida siz uyimizda eng mehribon ota bo'lasiz. Bu nima uchun kerak? Iltimos. Yo'q demang. O'g'limiz Shahzodni xotirasida yaxshi va mehribon ota bo'lib qolishingiz kerak. Bo'lmasa uning ruhiyatiga qattiq ta'sir qiladi. Shu shartimga rozi bo'lsangiz, men ham sizni boshqa uylanishingizga rozi bo'laman. 30 kun degan? Ha, buni hech kim bilmaydi. Shuncha yil birga yashadik. Oilamiz uchun 30 kun mehribon ota bo'la olasizmi? Va'da bering. Otalik va erlik va'dasini bering. Va'da beraman. Shunga rozi bo'ldingizmi? U sizdan foydalanyapti. U o'g'limiz Shahzod uchun shunday qilishimni so'rayapti. Men rozi bo'ldim. Men qara, qovog'ingni uymagin. Bir oy birpasda o'tadi, ketadi. Axir bir yil kutding-ku. Bir oy nima bo'pti? Bo'pti, Umid aka. Siz uchun xo'p deyman. Bugundan boshlandimi? Ha, bugun birinchi kun. Shunaqangi mehribon ota va er bo'layki, Gulxoya umuman tanimay qolsin. Ana undan keyin ajrashamiz. Laylo, seni yaxshi ko'raman. Yur, aylanamiz. Ana u gullarni qara. Meni bolaligimda ham shu gullar bor edi. Qara, hozir ham bor.
Assalomu alaykum. Keling, qanaqa gullar kerak ekan? Singlim, mengacha eng chiroyli gulingizdan bir dona bering. Faqat bir dona olasizmi? Ha, bir dona olaman. Lekin har kuni kelib yangi uzilganini olib turaman. Xo'p, ko'ring gullarimizni. Hammasi bir-biridan chiroyli gullar. Ha. Singlim, menga shu gulingizdan bir dona bering. Xo'p. Mana shu guldan bir dona. Neş pul bu gülü sinim? 15 min. Bana. Kaytımı kereyimiz. Rahmat. Rahmat. Kep durayım. Gülü. Gülü. Gülhayo. Assalamu alaykum. Yaş geldiniz mi? Aleyküm assalam. Bana bu gül senge. Vay, bunca emçir aile. Vay, hıdı emçir de yaşırın eken. Ha, doyum şu güldeki açılı bir gün. Rahmat. Ha, bugün ne muhakkak pişirdin? Siz yaş görgen mastava. O, kanda o yaşı. Aha. Ona kadar benim kimlerimi almıştırıp çıkalım, hop. Hop. Oya dadam gul olib keldilarmi? Ha. Chiroyli ekan. Necha yil deganda dadam birinchi marta menga gul olib keldilar. Xuddi tushga o'xshaydi. Biz ayollar qanchalik mehr va e'tiborga muhtojmiz. Yur bolajonim, ovqat tayyorlaymiz. Ertaga Laylo bilan yashab ketishingga ko'zing yetadimi? Yaxshilab o'ylab ko'r. Guldek, oilang bilan ajrashasanmi? Men Layloni yaxshi ko'raman. Ey. Unga uylanishimni aytganman. Ey, xotining bilan o'g'lining ahvoli nima bo'ladi? Ey, ularni tashlab qo'ymayman. Bundan yordam qilib turaman. Bu sen o'ylaganchalik oson emas, o'rtoq. Nima demoqchisan? Laylaga uylansang, yana bitta muammo ko'payadi. O'ziga yarasha ro'zg'or tashvishlari. Sen boyvachcha emassan-ku. Yoshunchalik puling ko'payib ketdimi? Bas qil. Pulning aloqasi yo'q bunga. O'ylab ko'r. Komil, bu hayotda-chi? Sevib boshqasi bilan yashash juda ham azob, tushundingmi? Oilangdan voz kechib yashash azob emasmi? Meni xotinimda ko'ynim yo'q, nima qilay? Ey, menga qara, ko'ngil o'ynoqi bo'ladi, o'zgarib turadi. Uni aql bilan yo'lga solish kerak. Yaxshilab o'ylab ko'r. Bo'pti do'stim, ko'rishamiz. Bo'pti. Gaplashamiz. Omon bo'l. Xo'p. Gulhayo? Guli? Ha, shu yerdanmi? Umid aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy. Bu senga. Voy, shu gullar shunaqangi menga yoqdiki. Bu ham senga. Voy, bu qanaqa sovg'a? Ochib ko'r bilasan. Voy, tovba. Voy. Bu mengami? Albatta senga. Voy, buncha chiroyli bu ko'ylak. Didizga qoyilman. Qani, bir kiyib ko'rchi. Hozirmi? Albatta hozir. Voy, mayli. Bo'la qol. Unda 5 daqiqada chiqaman. Xo'p. Hozir. Laylo, nega javob bermayapsan? Javob yoz. Umid aka, qarang-chi, yarashibdimi? Juda ham yarashibdi. Yana ham ochilib ketibsan.
Xuddi o'zingga moslab tikilgandek. Ha. Senga rosa yarashibdi. Rahmat. O'lchamlarimni qayerdan bildingiz? Ha, bilaman-da. Sevimli xotinim, qanaq ko'ynak kiyishini taxmin qildim. Voy. Boshim aylanib ketdi. Oy. Guli, tinchlikmi? Senga nima bo'ldi? Bilmasam, boshim biroz aylandi. Charchagan bo'lsang kerak. Qani yur, biroz dam ol. Xo'p. Tinchlikmi? Umid aka, shoshmang. Mana bu ko'ynakni kiyib oling. Nega? Nima farqi bor? Shoq rang sizga juda ham yarashadi. Ustingizdagi yaxshi dazmol bo'lmabdi. Erkak kishi dazmollangan ko'ylak kiyib yurish kerak. Menga qara, mashinada o'tirsam bari g'ijim bo'ladi-ku. Voy, iltimos, yo'q, men shuni kiying. Xo'p. Shu ko'ynakni kiyishimni xohlayotgan bo'lsang, kiyaman. Rahmat. Ana, juda ham yarashibdi. Oq ko'ylakda kelishgan bo'ydoq yigitlar deb o'p ketasiz. Yo'g'e. Mayli, men ishga ketdim. Shoshmang. Atinchlikmi? Menga mehr bilan tikilib turgan chiroyli suratingizni xotiramga saqlab qo'ydim. Bir umrga. Mayli, men ishga ketdim. Mayli. Yaxshi o'tir. Umid akam mehribon insonga aylanib qolganlar. Qani endi bir umr shunday bo'lganlarida bizdan baxtli oila bo'lmasdi. Bitta ayolga ozgina mehr berish shunchalik qiyinmi? Yana 15 kun qoldi. Men shunday qilishga majburman. Yoki Umid akamga hammasini aytsammikan? Yo'q. Bunday qila olmayman. O'rtamizda kelishuv bor. Buni hech qachon buza olmayman. Hali vaqt bor-ku. Bu qanaq qog'oz? Ahamiyat bermang, keraksiz qog'ozlar. Keraksiz qog'oz bo'lsa nega tikilib o'tiribsan? Tashlab yubormaysanmi? Qani ber, bitta ko'raychi. Yo'g'e, endi tashlab yuboraman. Hozir o'zi chiqindiga tashlab kelmoqchi edim. Ber, men tashlab kelaman. Yo'g'e, siz ishdan charchab kelgansiz. Dam oling. Ha, kompot ichasizmi? Olmadan tayyorlab qo'ygandim. Salqingina olib kelib beraman. Mayli. Aha, xo'p, hozir olib kelaman. Dam olish kunida uyda mazza qilib o'tiribsanmi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Hovling tartibli, ozoda. Baxtli erkaksan-da, o'rto. Saramjon, sarishta xotinga uylangansan-da. Meni xotinim epsizroq, doim aytaman. Tartibli bo'l, sarishtali bo'l deb.
Hop dediyu, lekin kulağa gap kirmaydi. O'rganib ketadi, qo'yaver. Qachon? Men umrimni yeb, egovlab bitirgandami? Bolalarimga ham yaxshi qara olmaydi. Sen ayoling o'g'lingni boshida ko'tarib yuradi. Seni ham kiyimlaring doim dazmollangan, ozoda. Umid og'ayni, oilangdan voz kechishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'r. Sen baxtli insonsan. Boshingga qo'nib turgan baxt qushini uchirib yuborma. Alo, Labiyoycan. Kızım, yaxşı oturubsizlarmı? Yaxşım siz ayı? Ozeyler yaxşı mı, biz yaxşı mı? Yaxşı rahmat, biz yaxşı. Ozeyizi sağlarız yaxşı mı? Ülkelerim yaxşı yürüşübdü mü? Yaxşı mı, kızım, yaxşı mı? Gülhayo, gece seni düşündü korupman. Op, bak, kimde ikensin. Havatır aldım. Nege havatır alasız ayı? Bilmezsem. Yo'q, ishlayapti mi? Sen bilan munosabati yaxshimi? Umid akam, meni juda ham yaxshi ko'radilar, bilasiz-ku. Ishlari ham joyida. Negadir ko'nglim xijilda, qizim. Ortiqcha o'ylamang, oyi, biz yaxshimiz. Bolangni ham, o'zingni ham asragin, qizim. Mehmonga kelinglar. Mayli, oyi. Mayli. Xo'p, yaxshi o'tiringlar. Hali qo'ng'iroq qilarman, oyi. Sizni yaxshi ko'raman. Men ham, qizim. Xo'p. Yaxshimisan, Laylo? Keldingizmi? Nega ensini qotiryapsan? Umid aka, oxirgi paytlar menga befarq bo'lib qolyapsiz. Sezyapsizmi? Oldin har kuni ko'rishilik deb telefon qilardingiz. Aylangano borardingiz. Hozir faqat xotiningizdan ortmayapsiz. Sababini bilasan-ku. Bilaman. Lekin meni ham butunlay unutib qo'ymang. Xuddi men siz uchun yo'qdekman. Nega unaqa deysan? Axir sen qalbimdasan-ku. Bo'ldi, bu yolg'onlaringiz jonimga tegdi. Charchadim hammasidan. Laylo. Hadib tiqirlik qilmagin endi. O'zi 10 kungina vaqt qoldi. Obbo. Har kuni kun sanab yashash qildog'imga keldi. Siz xotiningizni ko'niga buncha qaraysiz? Menga qara. U bir umr meni ko'nimga qarab yashadi. A men 30 kun uni ko'niga qarasam nima qiladi? Nega borgan sari injiq bo'lib boryapsan? Chunki sizni asl basharingizni ko'ryapman. Qanaqa ekan asl basharam? Bo'ldi. Xafaman sizdan. Ancha yaxshiman. Hali vaqt bor. Ancha yaxshiman. Oğlum, derslerinde yardım kereyemez mi? Yok, oycan. Ha, dedin yine yenge kitap yapıp gelenler. Hanenge cahilleştirip koydum. Oye, dedim, rasa mekribane. Sizge gülop gelediler. Mengese kitap. Dedin ne aşk görürsen mi? Ha, cüdeyem. Kette bozsam, dedim de ki mekriban bol hemen. Sizge hem umu hafakmayman.
O'zim naqli o'g'lim. Xudoga shukr. Shunday baxtli oilam bor. Sende o'g'lim bor. Dadingda suyanchig'im bor. Oya dadamga surpriz qilamizmi? Qanaqa? Kecha gaplashganimiz bor-ku, o'sha surprizni qilaylik. Dadam rosa xursand bo'ladilar. Laylo. Shunaqa arazli yurasanmi? Yoki besabr bo'lib qoldingmi? Ha, ozgina chidasang bo'ladi-ku. Men xotiningiz siz bilan ajrashishiga ishonmayapman. Ajrashadi. Axir meni majburlab yasha olmaydi-ku. Ha, o'rtadagi kelishuv tugashi bilan men uydan ketaman. Sen xavotir olma. Umid aka, meni ham uyimdagilar har kuni sovchi kutishadi. Hali turmushga chiqmagan qiz bo'lsam. Meni ham o'ylang. Laylo. A shundoq ham har kuni turmush qurishimiz haqida o'ylayman. Gul hayotdan qutulsam bo'ldi. Keyin erkin qushga aylanaman, ishon menga. Ishonaman. Rahmat ishonching uchun. Aylanamizmi? Uyga borishim kerak. O'g'lim qalaysa? Dada, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oying qani? Oyim bilan sizga surpriz tayyorladik. Yo'g'e? Oye, dada keldilar. Oho. Bugun qanaqa kunligi? Dada, ishingizda yo'qmi? Yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Mana bu senga. Voy, rahmat. Shahzod, dading ishda charchaganlar. Umid aka, bugun to'yimiz bo'lganiga 13 yil bo'ldi. Dada, sizning ishingizdan chiqdi. Bizni ishimizdan chiqmadi. Bor o'g'lim, xonangga kirib tur. Xo'p, oyi. Darsingni qilib bo'lsang, to'rt kesamiz, xo'p? Ha. Umid aka, mana shu 13 yillik turmushimni sizga va farzandimga bag'ishladim. Biz baxtli yashadik deb hisoblayman. Hali ham baxtli yashayapmiz. Meni bu dunyodagi eng katta boyligim siz va o'g'limiz. Sizlarsiz bu dunyoda yashashimdan ma'no yo'q. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Meni qara to'rtta kesamizmi? Albatta, oshim tayyorlab qo'yganman. Ha, unda men kiyimlarimni almashtirib chiqaman, xo'p? Tez chiqaman. Xo'p. Umid aka, bugungi muomalam uchun meni kechiring. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Sizni sevuvchi Laylo. Telefonimdagi SMS'ni nega o'qiding? Ovqatsiz o'raymi? Qora choy ichasmi, ko'k choy ichasmi? Choyga keragi yo'q. Baqirmang, o'g'limiz eshitib qoladi. Guli, sen meni jahlimni chiqarding. Umid aka, va'dangizni unutmang. O'g'limiz uchun eng yaxshi dadasiz. U sizni juda ham yaxshi ko'radi. Kelajakda sizdek ota bo'lishni xohlaydi. Menga boshqa hech narsani keragi yo'q. Thank you.
Umid aka, nima bo'ldi? Meni shoshilinch chaqirdingiz? Laylo, senda muhim gapim bor. Ayting-chi. Bo'ldi, tushundim. Bugun oxirgi kun, to'g'rimi? Ertaga oilangiz bilan ajrashasiz. Keyin turmush quramiz, a? Laylo, men yaxshilab o'ylab ko'rdim. Men oilamni tashlab keta olmas ekanman. Nima? Ular meni haqiqiy va yagona baxtim. O'ylab qarasam, seni yoshligingga va chiroyingga uchibman. Uyda 13 yildan beri men bilan tosh kelsa kemirib, suv kelsa simirib yashab kelayotgan, menga o'g'il tug'ib berib voyaga yetkazayotgan, men bilan baxtli yashab kelayotgan ayolimni sevar ekanman. O'g'limni ham yaxshi ko'raman. Men ulardan hech qachon voz kechmayman. Ikkalamizning orzularimizchi? Ular nima bo'ladi? Meni yaxshi ko'raman degan so'zlaringiz yolg'onmidi? Kechir meni. Lekin senga rahmat. Agar sen bo'lmaganingda xotinimni qadriga yetmasdim. Sen meni bor yo'q 30 kun befarqligimga chida olmading. Lekin 13 yildan beri menga chidab, men bilan yashab kelyapti. Bu esa ozgina vaqt emas. Meni jahlimni chiqarmang. Menga endi jahling chiqish chiqmasligini farqi yo'q. Shu daqiqadan boshlab munosabatlarimizga nuqta qo'yamiz. Baxtingni top. Salomat bo'l. Umid aka. Nima qilib qo'ydi? Sinim, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Bugun 30-inchi gulni olasizmi? Ha, 30-inchi gulni olaman. Olib chiqasizmi? Xo'p, olib chiqaman. Olib chiqing. Ha, sinim. Faqat bir buket berasiz, xo'p? Xo'p. Mana sizga. Rahmat. Nech pul bo'ldi? 100 ming bo'ldi. Ah, bas. Mana. Xo'p, kelib turing. Xo'p. Endi har kuni kelib turaman. Xotinimga chiroyli gullarni olib turaman. Xo'p. Hayo. Gulhayo. Gulim. Gulim. Guli. Umid aka, meni suyanchig'im. Bir umrga, bir yostiqqa bosh qo'ygan jufti halolim. Meni shartimga rozi bo'lib, 30 kun mehribon ota va mehribon er bo'lganingiz uchun kattakon rahmat. Ketishimdan oldin men sizga bir haqiqatni aytib ketmoqchiman. Men tuzalmas oq qon kasalligiga chalingandim. Doktorlar bir oy vaqtingiz qoldi deyishgandi. Boshqa bir begona qizga ko'ngil qo'yganingizni ko'nglim sezib yurardi. Va o'limim oldidan sizga shartimni aytdim. Va umrimni so'nggi soniyalarida siz bilan baxtli lahzalarni boshdan kechirdim. Umid aka, siz haqiqatdan mehribon otasiz, qalbi toza insonsiz. Sizga munosib rafiqa bo'la olmadim. Meni kechiring. Bu xatni o'qiyotganingizda men yo'q bo'laman. Arshallodan turib sizni duo qilaman. O'g'limizni sizga tashlab ketyapman. Uni asrab avaylay, baxtli bo'ling. Sizni sog'inib, sevib qoluvchi Gulhayo. Dada, assalomu alaykum. Nima bo'ldi, nega yig'layapsiz? Oy, bizni bir umrga tashlab ketdi bolam. Oyimiz qanaqa ishlamadi.
Bilmedim bolam. Güli. Beni keçir gülüm. Beni ahmaklı keçir. Nige? Nige keseliğini aitmadın Güli? Beni geçir Güli.